Bismillahirrohmanirrohim. Bir inson bu dunyodan o'tadigan bo'lib qopti-yu, yaxshi solih inson ekan, farzandlarini chaqirib vasiyat qilibdi. Bolalarim debdi. Men bu dunyodan o'tganimdan keyin ikkita vasiyatimni qilishinglarda iltimos qilaman. Bitta vasiyatimni hozir aytaman, ikkinchi vasiyatimni yozib bir joyga ko'mib qo'yganman. Agar birinchi vasiyatimni qilsalaringiz, ikkinchi vasiyatimni ochib o'qimanglar. Agar birinchi vasiyatimni qila olmasanglar, unda ikkinchisini ochib albatta qilinglar. O'g'illari so'radilar: "Otajon, nima u vasiyatlar?" Birinchi vasiyatim: "Meni oyog'imda bot kasalim bor, bilasizlar. Sovuqdan qo'rqaman. Men olamdan o'tganda meni oyog'imga maxsi kiydirib ko'minglar. Iloji bo'lmasa paypoq kiydirib qo'yinglar. Hech bo'lmasa kafanim ichidan bir paypoq bilan ketikki, oyog'im botdan qo'rqadi" dedi. Agar bu vasiyatimni qila olmasanglar, unda mana bu joyga ko'mgan ikkinchi vasiyatimni qilarsizlar, deb vasiyat qildilar. Bu odam olamdan o'tgandan keyin farzandlar, domlalar oldiga chiqib, "Otam shunday vasiyat qildi, oyoqlarga kiydirib ko'mamiz ekan" dedilar. Odamlar, xususan ahli ilm ustozlar o'g'illariga qarab, bu vasiyat e'tiborga o'tmaydi. Agar vasiyati shariatga to'g'ri kelmasa, bunga amal qilinmaydi. Endi otangizga tikilgan narsani kiydirish mumkin emas. Endi uni kiyimi mana shu izor, lifofa va qomis deb atalgan 3 qismdan iborat kafandir. O'g'illari yig'ladilar, siqdadilar, lekin ulamolar unamasdan mana shunday olib borib ko'mdilar. Bir paypoq kiydirishga ham ruxsat bermadilar. Uylariga qaytib kelib farzandlar to'planib yig'lashib, "Otamizni vasiyatini qila olmadik. Otam agar birinchisini bajara olmasangiz, ikkinchisini bajaringlar" degan edilar. O'sha ikkinchi vasiyatni ko'mgan joyidan olib kelinglar dedi. Borib ko'milgan joydan vasiyat qog'ozini olib keldilar. Olib o'qidilar. Unda quyidagi so'zlar yozilgan ekan: "Aziz farzandlarim, jigar ko'shalarim, dunyo topdim, qasrlar qurdim, mol hollar qildim, qancha sizlarga xazinalar qoldirdim. Lekin o'zingiz guvoh bo'lib turganingizdek, qabrimga hatto bitta eski paypog'imni olib ketishga ham ruxsat berishmadi. Shunday ekan, bu dunyodan olib ketadigan narsalarnigina ko'paytiringlar" deb qo'ygan ekan. Juda oqilona bir vasiyat. Haqiqatda ham hamma narsa qoladi. Biz azizlar u yoqqa olib ketadiganimizni ko'paytirishimiz kerak. Ba'zan inson har xil imtihonlarga tushib qoladi. Otasidan ayrilib qoladi, onasidan ayrilib qoladi. Mana shu holatlarda azizlar, biz hamma narsaga tayyor turishimiz kerak. Bizga savollar beriladi ba'zan. "Domla, nima qilishimiz kerak shu holatda?" Aytadi-ku, bir kuni ulug'lardan birlari ko'chada turgan ekanlar, bir tobut ko'tarib o'tib qoptilar. Yonida turgan kishi ulug' zotdan so'rabdilar: "Tobutda kim bor?" desa, "Sen" debdilar. Haligi odam hayron bo'lsa, "Xohlamasang unda men" deb javob bergan ekanlar. Shunday ekan, bunga tayyorgarlik ko'rishlik kerak. Men bu haqida chuqur gapirmoqchi emasman, ko'pchilikni qayg'uga qo'ymoqchi emasman, lekin azizlar buni bilish kerak, o'rganish kerak.